Ana sizga ikkita Equinox topib qo'ydim. Ikkalasini ham nomeri 002 Hasan Husaynlarniki, aka. Shunday. Ikkalari родной Hasan Husayn. Родной. Nomlaringizda прямой dehqonsizlar. Dehqonlar. Keling, baxting, uzoqlashmay. Qayerdan siz, aka? Narpaydan. Narpay. Narpay. Yo'q. Bu yoq. Narpay. Ha, yo'q. Kattaqo'rg'on. Kattaqo'rg'on tomon. Ha, Kattaqo'rg'on yoqda. mahallasi. Ha, yoqda. Navoiyga yetmasdan. U man jo'ram bu yoqda, Lochin degan. Narpayda. Narpay Arabxonada. Ha. Ну, серьезно, aka. Zo'r jo'ram. Родной, yaqinim. Краска si bormi? Top toza, aka. Bunichi? Ikkalasi ham. Пробег i buniki qancha? 45 ming, Ha? 56 ming. 56. 23 ikkalasi ham yili 472 millionlik full. Eng fuli. Gaz bormi bularda? Yo'q, gaz yo'q, benzin. Benzinda. Keling, olimni eshitmasin, baxting. Qancha qo'yamiz buni? Salonni ichini ko'rsating buni. Qancha qo'yamiz, aka? Ikkalasiga 63 so'rayapmiz. Yo'q, 63 baland. Necha bo'ladi bunaqasiga? 31,5, 31,5 so'rayapsiz. Endi 32,5, 31,5. Yo'q, uni biz 60 dan tushirib qo'yaman. Aka, зато sotiladi, birdan 100 ga ketaverasiz. Mashina haqqoniy краска tozami? Toza, keramika, полировка, тонировка lari bor. To'rttadan yangi balloni. Ikkalasi ham o'zingizniki, ha? 100%. Ikkalasi ham. Tirikchilik qilmaysiz, mashina Yo'q, olib tirikchilik sotmaysiz. emas, mashina furush emas. Даже мойка qilgani vaqtim Nima yo'q. ish qilasiz? Savdo qilamiz, aka. Qani O'zimiz. qayda? Narpayda. O, kiyim kechak. Yo'q, gilam savdosi, aka. Pul ko'p ekanda. Vay joningni. Gilamchilarda pul ko'p bo'ladi. To'g'risida. Aka, Narpaydan ekaningiz. Mashina ham zo'r. Доверенность berasizmi? Agar tirikchilikdagi odamlar bo'lsa, beramiz 1-2 oyga. Qarang, 60 dan pastga qo'yamiz. Shu olaman degan odamga mashinangiz haqiqatdan zo'r bo'lsa, zo'rmi? Tekshirib Ходовой ko'raman, motor, aka. коробка, Ishi yo'q. пробег hammasi. Hammasi. Тонировка ga ruxsat bor ikkalasida. Bor, ikkalasida. Bir xil mana Equinox. Ikkalasi ham bitta odamniki. Hasan Husayn ukalaringizga beraverdingizmi? Nechinchi yil ular? Ukam nomida ikkalasi ham, Husan nomida, 95-yil ekan. O, man ham 95-yilman. Man Charxindan. Pastdarg'om Charxin. Qarang, Bizda подписка. Nomer telefoningizni aytingda. 93lik 93lik 667 667 30 30. 30 30. Qarang. 59 ming dollar gapirmang. To'xtang, aka. Gapir, Yo'q, gapir. tushundim. To'xtang, gapirmang, jon aka. 59 ming dollar qo'ydim. Qarang. Jon Sal aka, kam bo'ldi, ekan. yo'q, aka, zo'r. Zo'r narx. 59 ming dollar qo'ydim. Xo'p, deng, oling. Xo'p. Pastga urmadim, ko'ryapsiz. Chunki dehqonligingiz uchun. Shunday. Man chunki hamma biladi, dehqonni mashina pastga urmayman. To'g'risida. 59 ming dollar qo'ydim. Agar Caristadan chiqadi-ku, хотя бы xayriga 50 dollar yo 100 dollar yutasiz. Ikkalasini 59 ming Bizni dollar. yakson qildingiz, aka, narx. Bilaman, хотя бы xayriga 50 Bo'ldi, yutasiz. sizni nomingizdan chiqsa, xo'p. Ana sizlarga mana Narpay, Samarqanddan прямой dehqon Hasan Husayn ukalariga olib bergan ekanlar. Ikkalasi ham 23-yil Equinox. Mashinalar benzinda. Benzinda. Тонировка ga ruxsati bor. Bor. Ходовой lari zo'r. Ходовой, motor, коробка, hamma narsasiga javob. Do'stlar, like ni bosing. Carista o'zidan mana Equinoxdan zo'ri. Sog' bo'linglar.